mana Xo'ja Hasan tibbiy psixolog markaziga 13 kun oldin keldingiz. To'g'ri. O'sha kelganingizda nima muammolar bor edi? Menda ko'p muammolar bor edi. Avvalo institutda o'qitganman, keyin davlat ham bor edi. Keyin doktorlar menga saxr diabet deb diagnoz qo'yishgan. Hozir xudo xolasa yaxshiman. Vujudingizda ichida birorta kasalliklar yo'q. Qancha yillarda xolasi badanim. Endi men kasal emasman, kasal bo'lishga haqqim ham yo'q. Endi ko'p yashashim kerak. Mana shu kasalliklar sizni 1 yil qiynadimi, 6 oy qiynadimi, qancha bezovta qilgandi? Endi buni qiynaganiga menga ba'zi birlar davlatlar 7 yildan berga bor. 7 yildan kasalliklar bilan olishib, qorishib yurarkansiz. Insult kasalligiga 1 yil bo'ldi. Saharda endi bir 6 oy narida eshitdim. Lekin hozir hech qaysidan darak yo'q. Yaxshiman, sizga ming marta xursandman. Rahmat deb olinglar. Rahmat. Odamlar betga kiymasdan turib bo'lmaydi dedi, gap bilan ham tuzalar ekanmi odam, faqat dori darmon bilan tuzaladida, yoki dam urish bilan yoki fizioterapiya bilan tuzaladi, bu gap bilan tuzatar ekanmi, bu mashinnik bu, Kashpirovskiy bu deydida, man odamlarni aldirar ekanman, Kashpirovskiy qilyapmanmi, nima qilyapman? Boshida men ham o'qitishni gapni o'ylagandim, ko'rmasdan oldim, mashaqa gap bilan davolayotgan, dori bermasakan, qanaqa qilib davolayotgan, men o'zim ham avval ishonmadim. Keyin Telegramdan kanalingizni topganingizdan keyin ko'rib, odamlar bilan yuzlashganingizdan keyin uni ko'rib qiziqib, meni qiziqishim ortdi, ana mana degancha o'rtada uchayapti. Va nihoyat yetib keldik, mana hozir sog'lomman, endi menga dori ham kerak emas, faqat shirin so'z va xursandchilik. Yer rahmat, baraka topin. Endi bundan beri bir umr soppa-soq yashashga ko'zingiz yetadimi? Ko'zim yetadi. Soppa-soq yashayman. Endi bundan beri hammasi men uchun o'tdi. Rahmat. Omadingiz bersin, xursandmiz. Salomat.